Ey, o'qishga berib olgan bonkalarim qani? Shaqillatib juraman, men musorga tashlab keldim. Voy dod, men qilaman 9, bular qiladi 30. Bor, bonkalarni olib kelmaguncha uyga kirmaysan. Bolani ko'ngli onada, onani ko'ngli bonkada degan shu bo'lsa kerak-da. Aya, kofe qolma, musorga tashlab kelay. Tashlama, tashlama. Ichiga quruq choy solamiz, mana bu baklashga ham kerak. Bularni nima qilasiz? Mana 1,5 litrlik agonok yopamiz. Mana 5 litrlikni ko'tini kesib, qo'l yuvishga umvanlik qilamiz. Sizgina mana naskilarni musorga tashlab yubording, bola, ha? Qani endi bu naskini tili bo'lsa gapirsa. Bu sho'rpeshana naskini dadam kiydi, akam kiydi, undan keyin men kiydim. Jirtilib-jirtilib bo'g'ilib qolmadi uni. Toza buyumni uvol qilasizlar-da. Mayli, 2-3 ta naskini bitta qilib ukangga to'ppicha qilib beraman. Aya, paketni ichiga paket solib qo'yganmisiz? Tashama, kerak musor solamiz. Bu ayamga keraksiz narsani o'zi yo'q. Hamma narsa kerak. Ha, bizakidan musor chiqmaydi-ku. Obid tog'aylarnikidan zo'r narsa olib keldim, ushla. Ikkita jirtiq kalish ko'tarib keldingizmi, aya? Ha, tovonini yurakcha qilib kesib, chuvin o'ldiradigan qilamiz. Endi o'zimizni musorlar kamlik qilayotganda o'g'inlardan musorni toshib kelyapsizmi? Bu nima bola, ha? Bu sariq bola pizzadan yangi mahsulot, cheese bomb, ichida kotlet, sous sirlari bor. Burger sousli, barbekyu sousli, muncha mazza bu. App Store yoki Play Marketda sariq bola приложениесini skachat qilib olib, acherdan ham zakaz qilsa bo'ladi. Narxi ham arzon, 26 ming so'm. Qog'ozni musorga tashlab keling. Yo'q, yo'q, tashlama. Tandir oqarib turganda olovga tutandiriq qilamiz. Tursun yanga, uyga musor bormi? Ya aka, bilmaysizmi, bizakidan musor chiqmaydi-ku. Ani musor mashinamizni olib tez quringda berdim. Ayam ko'rib qolsa, ana shu musorlarni uyga to'ktiradi hozir. Sandan ham, mandan ham, undan ham. Mana 2 sinfdagi men kechamda ana kun deraza artayotdingiz. Endi pol artib jobsizmi? Yaxshi paytda deraza artiladi, keyin pollata qilinadi-da. Ha, keyin musorga tashlayverasizmi ishqib? Yo'q, jinnimisan? Keyin mollarga jim pishirganda o'sha yoqqa jaq borasan. O'tinga hamda yordam bo'ladi-da. Ha, onasini emsa, bizga kamas-kamas narsa kelishi mumkin, lekin pashshani qanaticha musor chiqishi mumkin emas. Bitta men ayam shunaqamiki yo sizlar ayalang ham shunaqami? Bolalikka chitta sotinglar. Salom. Og'zingizga qarab gapiring, kelin. Voy, uzr, assalom. Mana menga qattiq rostdan ham o'ziga qaraydimi? Ha, tog'amni oti Abdusalom, salom dema, hurmatsizlik bo'ladi. Voy, yo'q, nima deyunda? Va alaykum salom. Ana chuchumang. Guppicham, shuni anor yegim kelyapti. Voy, o'lmasam qo'shni kelinsiz sesrayapmi? Kelin, farosatni ishlating. Meni ismim Anor-ku. Voy, uzr, oyijon, eslatganingizga rahmat. Voy, o'lmasam eringiz rahmat ekani ham sesraydimi, sharmanda. Oyijon, kechiring, bolta olib kelibdim, cho'p sezamkan. Sirqov bolta dema, ayam dadasining ismi bolta-ku. Uf, hamma temir tersaklarda ismi qo'yganmisizlar. Opajon, tesha qayerda? Pochchangiz Rossiyada nima edi? Opa, buni o'zingiz yaxshilab tushuntiring, bizda uyda tesha deb bo'lmaydi. Pochchamni oti tesha-ku. Ha, bo'pti, uyda ketmanni bolachasi bormi? Qaysi biri kelin? Kattasi maktabda, kichkinasi bog'chaga ketibdi. Yo'q, ketman aka, keliningiz lapatka deyman deb ketman devardi. Ha, o'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi dedim. Og'aynilar, shakar choy ichasizlarmi? Shakar dema, shakar ham xafa bo'ladi. Asal yeysizlarmi? Asal dema, asal xolam xafa bo'ladi. Navot ichasizlarmi? Ana, navot opam xafa bo'ldi. Kelin bo'lish muncha qiyin, birortasini bitta normalniy oti yo'q. Tanlab-tanlab toza sig'i uchradimmi deyman. Meni ismim Toza, otimda aytmang uyat bo'ladi, kelin.